Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hürmetli televizyon görüşler. İstiklal Gündüzlük haberler programımızı görüşünlerini kızgın karşılayımız. Ben Abdullah Yalqun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibinde bulup atkan en mühim haberlerini huzuruna sunuşturuşumuz. Qanamızda diqqatinglar ekranımızda bo'lsin. Xitoy istiqlol televiziyamizni adolatsizlik bilan ayıpladı. Xitoy doiralari Amerikada Trumpning imzolashi bilan rasmiy qonunga aylangan Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasiga qarshi tashviqot sifatida bugun yana Xitoyga qarshi kuchlar Xinjiang haqida yasab chiqqan 10 ig'vo va reallik mavzuliq maqola e'lon qildi. Xitoy Kompartiyasining organ taratqullaridan biri bo'lgan Shanxay ko'zitish to'rida e'lon qilingan mazkur maqolada jazo lageri Sharq Turkiston xalqini majburiy emgakka selish, nazorat qilish, Xitoylar bilan majburiy tuqqan qilish, Xitoy tilini majburiy umumlashtirish, masjidlarni, mozorlarni cheqish, chet ellardagi Uyg'urlarning oilasilar bilan aloqalasholmasligi, pasport bijiralmasligi qatorliq Xitoyning bir qator jinoyatlari oddiy holda uydirilgan ig'vo deb butunlay inkor qilingan. Xitoy bu maqolada atalmish Xitoyga qarshi kuchlar va bo'lgunchi kuchlarning Xitoyning siyosatlariga qarshi chaplaganligi, Sharq Turkiston xalqining barliq huquqlaridan bahramand bo'lib yashayotganligi, chet eldagi tuqqanlar bilan aloqalashishda hech qanday cheklamaga uchramaganligi, urug' tuqqanlarning surishtisini qilayotganlarning hammasining o'ydirma ekanligiga o'xshash burunqi yolg'on so'zlarni qayta takrorlagan. Shundaqla bu atalmish raddiyalarda yer shari vaqt kezi qatorliq Xitoyning tashviqot organlarining xabarlarini dalil qilib ko'rsatgan. Maqolada yana istiqlol televiziyamizga hujum qilingan bo'lib, jazo lageriga qamalgan Uyg'urlarning sonining istiqlol televiziyasi tomonidan o'ydirib chiqarilganligi, istiqlol televiziyasining adil maydondagi taratquv emasligi, atalmish bo'lgunchilikni tashviq qildiganligi, doim radikal shaxslarni ekranga chiqaradiganligi da'vo qilingan. Biz istiqlol televiziyasi bo'lish sifatimiz bilan shuni bildiramizki, Xitoyning bu tuhmatlari butunlay asossiz. Oldi bilan jazo lageriga qamalgan Sharq Turkiston xalqining soni o'ydirib chiqarilgan bo'lmasdan, balki xalqarodagi nufuzli taratqular va insoniy huquq tashkilotlari sun'iy hamrohdan tortilgan suratlar, lager shohidlari va Xitoyning oshkorlangan ichki hujjatlarga asosan aniqlab dalillab chiqqan. Xitoy bu dalil isbotlarni hargizmo inkor qila olmaydi. Xitoyning istiqlol televiziyasini bo'lgunchilikni tashviq qiladi deyishimi intayin bema'ni so'zdir. Sharq Turkiston bo'lsa Xitoy tarafidan besib olingan bir zamin. Shunga bu yerda bo'lgunchilik degan uqum mavjud emas. Istiqlol televiziyasi Sharq Turkistonning mustaqilligini qo'lga keltirish yo'lida xizmat qilayotgan mustaqil bir axborot organdir. Maqolada aytilgan istiqlol televiziyasi adil axborot organi emas degan so'zmi butunlay asossiz. Gerçi istiqlol televiziyasi Xitoyning jinoyatlarini fosh qilish va Sharq Turkiston vaziyatini dunyoga bildirishni nishon qilgan bo'lsa-mu, ammo xabar va programmalarda tirik shohidlarning guvohlik so'zlarini, xalqarodagi nufuzli xabar manbalarini, ishonchli sonliq ma'lumotlarni, hatto zarur bo'lganda Xitoyning o'z xabar manbalarini asos qilib kelgan bo'lib, bir qonunliq rasmiy taratquv organdir. Ekranimizga chiqquvchilarmi Xitoy jar solgandek radikal shaxslar bo'lmasdan, balki Xitoyning zulmlariga shohid bo'lgan, Xitoyning ziyonkashligiga uchragan, Xitoyning jinoyatlarini fosh qilish orqali insoniy burchini ado qilayotgan qahramonlardir. Xitoyning istiqlol televiziyamizga qilgan bu turdagi hujumlari, to'kmatlari birinchi qitimliq ish emas. Shundaqla eng oxirgisi deb qaramaymiz. Ilgirimi Xitoy ichidagi tashviqotlarda bizni qaralabli qolmasdan qonunimizni taqitish uchun Turkiya mahkamalarigacha har xil oqmas dalillarni ko'tarib arz qilishdi. Lekin hech birida maqsadiga yetolmadi. Biz istiqlol televiziyasi bo'lish sifatimiz bilan bundan keyin Xitoyning to'kmatlari va hujumlariga pisand qilmasdan davomli holda Sharq Turkistonning mustaqilligi uchun xizmatimizni davomlashtiramiz va texmo kuchaytiramiz. Trump hukumati Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonunini darhol ijro qilishi kerak. Amerika prezidenti Donald Trumpning 17-iyun kuni Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasiga imzo qo'yib, uning rasmiy qonunga aylanishi Xitoyning qattiq hujumiga uchrayotgan mezgilda xalqaro diniy erkinlik va kishilik huquq tashkilotlari Trump hukumatini mazkur qonunni darhol ijro qilishga chaqirdi. Ularning ta'kidlashicha, Trump hukumati mazkur qonunni darhol ijro qilib, Uyg'urlarni xo'rlayotgan Xitoy amaldorlariga qarata embargo mexanizmini ishga solishi kerak ekan.
Amerika Xalqaro diniy erkinlik komiteti 18-iyun kuni e'lon qilgan bu vaqtdagi bayonotida Trump hukumatini Uyg'urlarni jazolashda javobgarligi bor Xitoy amaldorlariga qarata darhol nishonliq embargo yurgizishga chaqirib, hukumatning haqiqiy ma'nodagi amaliy harakati orqali Xitoyning insoniyatga qarshi jinoyati, zamonaviy qullar amgiki va madaniyat qirg'inchiligini ayblishi kerakligini ta'kidlagan. Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining komissari Nuri Turkal 19-iyun Erkin Osiyo radiosining ziyoratini qabul qilib, hozirgi eng muhim masala embargo mexanizmini ishga solish ekanligini bildirdi. U so'zida qonun tuzish Amerika demokratik sistemasining tarkibidagi muhim jarayon, lekin uni ijro qilish boshqa bir mavzu. Bundan keyin bu qonunni ijro qilish to'g'risidagi suhbat texmi ko'p bo'lishi kerak. Agar undaq bo'lmaganda bu qonun o'tdi deb joyida to'xtab qoladigan ahvol kelib chiqadi. Shu sababdan men o'zim yetakchilik qilib Xalqaro diniy ishlar komitetining tunugungi bayonotini berdik. Bu bayonotda Trump hukumatining davlat majlisi bilan birlikda darhol bu qonundagi belgilimlar bo'yicha harakatga o'tishini tashabbus qildik. Buning birinchi qiladigan ishi embargo masalasi deganlarni bildirdi. Kishilik huquqni ko'zatish tashkilotining Osiyo ishlari direktori Sofiya Richardson xonim bu qonunning ijroatida 14-dekabrning favqulodda muhim bir kun ekanligini bildirdi. U 19-iyun bu vaqtdagi ziyoratni qabul qilib mundaq dedi: "Men bizning tinchig'uvchilarimizga kalendarning 14-dekabr kuniga belgi qo'yib qo'yishini tavsiya qilaman. Mana bu kun hukumatning Uyg'ur qonuniga asosan davlat majlisiga Sharq Turkistondagi kishilik huquq dafsandichiligiga javobgar va embargo yurgiziladigan Xitoy amaldorlarining tizimligini topshiradigan oxirgi kuni. Embargo mexanizmi intayin muhim bir quroldir" deganlarni bildirdi. Xitoy rejimi mazkur qonunni atalmish Xinjiangning terrorlik va asabiylikka qarshi ko'rishida yo'l qo'ygan tadbirlarga uning kishilik huquq vaziyatiga qari chaplaganlik deb ayblab kelmoqda. Lekin Richardson xonimning ta'kidlashicha, Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasi bir qancha jihatlarda zo'r ahamiyatga ega ekan. U so'zida bu qonun bir qancha jihatlarda g'oyat zo'r muhim ahamiyatga ega. U Uyg'urlarga aloqador tunji qonun bo'lib qolmay, u dunyog'imi Uyg'ur va boshqa turk musulmon millatlar duch kelayotgan kishilik huquq qabohatining dunyoda Amerika tarafidan e'tirof qilinishidir. Bu qonunning yana bir muhim tarafi Amerikadagi Uyg'ur jamoatining Xitoy rejimi tarafidan parokandachilikka uchrayotganligining e'tirof qilinishi va ularni qo'g'dashning qonun ramkasini turg'izib berganligidir. Yevropadagi ba'zi kishilik huquq tashkilotlarining qarashicha, Amerikaning Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonuni Yevropa davlatlariga Uyg'urlarni qo'g'dashning bir qonuniy ulgusini tiklab bergan. Germaniyadagi tahdid ostidagi xalqlar tashkilotining direktori Ulrich Delius Yevropa ittifoqining Amerikani ulga elishi kerakligini bildirdi. Germaniya taratqullari Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonunini jazo qonuni deb atadi. 17-iyun Amerika prezidenti Trump Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasiga imzo qo'yib, bir kundan keyin Germaniyadagi asosli axborot vositalari bu qonun to'g'risida nihoyat ko'p uchurlarni e'lon qildi hamda mazkur qonunni jazo qonuni deb atadi. Germaniyaning davlatlik televiziya kanali bo'lgan ARD 18-iyundagi Amerika Xitoyga jazo yurgizdi nomli xabarida Amerika prezidenti Trumpning Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasiga imzo qo'yib, Xitoyning Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan ig'ir besim siyosatiga bevosita aloqador bo'lgan Xitoy amaldorlarini jazolashni niyat qilganligini sharhladi. Xabarda oz deganda 1 milliondan ortiq Uyg'urning hozir jazo lagerida va majburiy emgak o'rinlarida mahbus kabi qamalib turayotganligini, butkul Sharq Turkistonning kuchlik nazorat ostiga elinganligini eskartdi. Frankfurt Majmua gazeti 18-iyun e'lon qilgan Trump Xitoyga qarshi jazo qonuniga imzo qo'ydi nomli xabarda Prezident Trump musulmon Uyg'urlarga ziyonkashlik qilgan Xitoyga qarshi jazo qonunini ma'qulladi. Bu qonun hukumatdan 180 kun ichida Xitoyning g'arbiy shimolidagi atalmish Xinjiang o'lkasidagi Uyg'urlar va boshqa yerlik musulmonlarni bostirishda javobgarligi bo'lgan Xitoy hukumat amaldorlarini aniqlab jazo yurgizishni talab qiladi deyildi. Janubiy Germaniya gazeti 18-iyun e'lon qilgan Trump jazo qonunini ma'qulladi nomli xabarida jazo lagerlari orqali musulmon Uyg'urlar ustidan bostirish elib borgan hamda ularni majburiy emgak bilan qiynayotgan Xinjiang boshliq Xitoy amaldorlarini jazolash uchun Amerikaning amaliy bir qadam bosganligini tilga olib, bu qonunga Xitoyning qattiq qarshi chiqqanligini, ammo Uyg'urlarning yangi bir umidga ega bo'lganligini ta'kidlab o'tdi. Dunyo gazeti 18-iyun e'lon qilgan Xitoy jazo qonuniga qarshi chiqib, Amerikaga tahdid soldi nomli xabarida
17 iyun Amerika prezidenti Trump Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasiga imzo qo'yib, bir kundan keyin Xitoy tashqi ishlar ministrligining qattiq norozilik bildirib, Amerikaga tahdid solganligi va bu qonunni qaytarib olishni talab qilganligi izohlanib o'tilgan. Hamda bu qonun imzolangan shu kuni Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo bilan Xitoyning yuqori darajali diplomatlaridan Yang Jiechining Havoyda uchrashganligi, Xitoy tarafining Amerikaning bu harakatidan qattiq norozi bo'lganligini bayon qilganligi o'rin olgan. Xabarda yana Xitoyning jazo lagerlari majburiy emgak va yuqori nazorat sistemasi orqali elib berayotgan bostirish siyosatining Uyg'urlarning milliy kimligini, diniy e'tiqodini yo'qotishni maqsad qilganligi sababli Amerikaning mazkur qonunni ma'qullaganligi eskartilgan. Uyg'urlar masalasi Angliya parlamentidan o'rin olishga boshladi. Muhojiratdagi Uyg'ur davosida bir qadar ojiz davlatlarning biri Angliya bo'lib, yaqinqi mezgillarda shu joydagi Uyg'ur faoliyatchilarining bo'shashmasdan tirishchilik ko'rsatishi orqasida buningda bir qism xo'shallanarli natijalar borliqqa kelishga boshladi. Bo'libmi Angliya parlamentining a'zosi Erkin Demokratlar partiyasining tashqi ishlarga mas'ul bayonotchisi Alistair Carmichaelning Angliya parlamentida Sharq Turkistondagi zo'r tutqun haqida tafsiliy ma'lumot berishi bilan bu masala Angliya parlamentidagi Uyg'urlar masalasi bilan notunish bo'lgan ko'plagan vakillarning diqqatini tortmoqda. Alistair apandining sobiq yordamchisi Dunyo Uyg'ur qurultiyi Angliya maslahatchilar komitetining a'zosi Mark Johnsonning bildirishicha, Angliya xalqi Uyg'urlarning hozirgi ahvoli haqida ancha ko'p ma'lumotliq emas ekan. Bo'libmi 2016-yili BBC agentligi ishlagan Uyg'urlar haqidagi hujjatli film tarqatilgandan keyin Angliya xalqi Uyg'urlarning hozirgi ahvoli haqida dastlabki qadamda sistemalik tushunchaga ega bo'lgan. Shuning bilan 2018-yildan boshlab Mark Johnsonning bevosita yordamlashishi orqasida parlament a'zosi Alistair Angliya parlamentidagi vakillarga Uyg'urlar haqida tushuncha berish yo'liga qadam olgan. Mark Johnson bu vaqtdagi lozimliq materiallarni tayyorlash, parlament nutqlariga kerakli uchurlarni yig'ishda butun kuchi bilan hamkorlashgan. Ular Xitoy elchixonasiga, Angliya hukumatiga va boshqa o'rinlarga maktub va murojaatnoma yo'llash orqali Uyg'urlarning zo'r ko'lamda tutqun qilinishi va lagerlarning kengayishiga oid masalalarni ta'kidlagan. Shuning bilan bu masala Angliya parlamentida yaqinda rasmiy o'tirg'a qo'yilgan. Xitoy qo'rchoq amaldorlarini o'tirg'a chiqarib, haqiqatni burmalashga urinmoqda. 19-iyun Xitoyning Xinhua agentligi hamda Sharq Turkistondagi axborot vositalari bergan xabarlarda ma'lum bo'lishicha, Xitoy doiralari Sharq Turkistondagi qo'rchoq organlar va Uyg'ur amaldorlarini o'tirg'a chiqarib, Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatlarini yoshirishga uringan. Amerika prezidenti Trump 17-iyun Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasiga rasmiy imzo qo'ygandan keyin qattiq bearam bo'lgan Xitoy doiralari yolg'on bayonotlar bilan xalqaro jamiyatni aldashga urindi. Va 18-iyun Sharq Turkistondagi Xitoyning qo'rchoq organlarini majburiy harakatga keltirib, xalqni yig'ib Amerikaga qarshi ta'tir tashviqotini boshladi. Shundaqli xalqni Amerikaga qarshi turishda Xitoy bilan bir safda turish haqida va'da berishga majburildi. 19-iyun jamoat fikri shakllandi deb qaragan Xitoy tajovuzchilari Sharq Turkistondagi barliq qo'rchoq organlar va Uyg'ur amaldorlarini o'tirg'a chiqarib, xalqaro jamiyatda allaburun sonsizlagan paketlar bilan isbotlangan Xitoyning irqiy qirg'in qilish jinoyatini yoshirishga urindi. 19-iyun atalmish Xitoy Islom jamiyatining muavin raisi, Urumchi Oq masjidining imomi Abdushukur Rahmatulloh, Kommunist yoshlar ittifoqi Urumchi shaharlik hay'at a'zosi va atalmish huquq bo'limining boshlig'i Nurgul Obul, atalmish Uyg'ur Abnum rayonlik partikom birlik saf bo'limining muavin boshlig'i Elijon Inoyat, Xotan viloyati va Xotan shaharlik doimiy komitet tashviqot bo'limining boshlig'i Azimat Erkin, atalmish Xinjiang ijtimoiy fanlar akademiyasining boshlig'i Murod Qeniyat qatorliq qo'rchoq amaldorlarni va atalmish Xinjiang universiteti qatorliq organlarni Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonuniga qarshi majburiy so'zlatkizdi. Bular Xitoy doiralarining o'rgatgani bo'yicha Amerika prezidenti Trump imzolagan Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonuni xalqning irodasini aks ettirmaydi. Bu qonun har millat xalqining davomlashayotgan ittifoqligi va bayoshat turmushini qalaymaqon qiladi. Biz Uyg'urlar boshqa har millat xalqi bilan o'xshash barobar yashayotimiz. Kishilik huquq va boshqa masalalarda faqat Uyg'urlarning so'zlash huquqi bor deganlarni bildirdi. Kuzatuvchilar mazkur qonunning rasmiy imzolanib Xitoy amaldorlariga jazo yurgizish haqida qonun chiqarilishining xalqarodagi Sharq Turkiston da'vosidagi tunji tarixiy burilish va tepilmas fursat ekanligini, Sharq Turkiston da'vosi qilayotgan har qaysi tashkilot va har bir Uyg'urning fursatni ching tutib,
Xitoyning paket o'ydirib, yolg'on tashviqotlar orqali jinoyatini yushirishga urinishiga birdek qarshi turishining to'limi muhim bo'lib qolganligini, Xitoyning xalqaroda yana aldamchilik, ko'z bo'yamchiligini bozorga selishiga qarshi urug' tuqqanlarning izdiriki bo'lmagan, jasadi turma yoki lagerlardan elib chiqilgan, tuqqanlari har xil to'kmatlari bilan kesilgan barliq Uyg'urlarning o'z urug' tuqqanlarining surishtisini qilishi va ular haqida guvohlik berishi kerakligini bildirishmoqda. Xalqaro kechirim tashkiloti Amerikaning Xitoydagi Uyg'urlarni qo'g'dashda tarixiy qadam tashlaganligini bildirdi. Prezident Trump 17-iyun 2020-yillik Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasiga imzo qo'yib, rasmiy qonunlashtirdi. Amerikaning Beyjingda turishliq elchixonasi shu kuni Xitoycha bayonot e'lon qilib, Uyg'ur kishilik huquq siyosatining qonunlashganligini Xitoy hukumatiga rasmiy uqtirdi. Amerika hukumatining Uyg'ur kishilik huquq qonunini rasmiy qonunlashtirishi va buningdan keyin bu qonunni ijro qildiganligini bildirishi Xitoyni qattiq sarosimaga solgan bo'lib, Xitoy rejimi buningga qarshi o'zini oqlash va Amerikani ayblashga kirishdi. Xitoyning davlat televiziyasi Amerikaning 2020-yillik Uyg'ur kishilik huquq siyosiy qonun loyihasini rasmiy qonunlashtirishini uzun bileklik maymunlarning Xitoyni qalaymaqonlashtirish uchun qo'llangan o'yini degan haqoratli so'zlar bilan kuchlik noroziligini ifodaladi. Bu qonunning rasmiy imzolanishi xalqaro kishilik huquq tashkilotlari, Uyg'ur tashkilotlari va keng Uyg'urlarning olqishiga erishgan bo'lib, Amerikadagi xalqaro kechirim tashkilotining tashviqot va hukumat ishlariga mas'ul direktori Joan Lin bayonot e'lon qilib, Prezident Trumpning imzo qo'yishini Uyg'urlarni qo'g'dashdagi tarixiy bir qadam deb atadi. Bayonotda yana mundaq deyildi: bu tarixiy xarakterli qonun orqali Amerika hukumati Uyg'urlarni qiynash, tutqun qilish, uzun muddat qonunsiz tutib turish qilmishlari va boshqa kishilik huquqi daxli taruz qilgan shaxslarni aniqlab chiqib, ularga jazo tadbirlari qo'llandi. Xalqaro kechirim tashkiloti 2017-yildan buyon Uyg'urlarning lagerlarga qamalishi, Xitoyning Uyg'urlarga yurgizgan dahshatli qiyin qistoqlari va muhojiratdagi Uyg'urlarga tahdid selish qilmishlariga oid nurg'un uchurlarni tekshirib, aniqlab chiqib, dunyoga oshkorlagan edi. Prezident Trump Xitoydan to'liq qo'l uzish kerakligini ta'kidladi. Fransiya axborot agentligining 19-iyun bergan xabarida Prezident Donald Trumpning Amerikaning xalqaro savdoni ilgari surish plani bo'lsa-mu, lekin Xitoyning Amerika iqtisodiga aralashishini keskin rad qilganligi, shu sababdan Amerikaning Xitoy bilan bo'lgan savdo aloqasini uzishni tashabbus qilganligi ilgari surilgan. Egilishicha, Prezident Trump o'zining Twitter hisobidan har qanday sharoitda Amerika Xitoydan butunlay qo'l uzishni tanlaydi deb uchur yo'llagan. Amerika Qo'shma Shtatlari Xitoy bilan bo'lgan savdo urushidan boshqa yana Xitoy virusi yuqumi, Hong Kongda qarshilik paydo qilgan Xitoy davlat xavfsizligi qonuni va Xitoyning Sharq Turkistondagi keng ko'lamli bostirish siyosiy qatorliq bir qator masalalarda Xitoyni qattiq tanqid qilib kelmoqda. Fransiya axborot agentligining xabariga qaraganda, Amerikaning yuqori darajali diplomati David Stivell Amerikaning Xitoy bilan texmi ochiq oshkora munosabatda bo'lishni tashabbus qilganligini ta'kidlagan. Lekin bu vaqtdagi savollarga tafsiliy javob berishni rad qilgan. Xitoy bankisi Mongoliyaga 100 million dollar qarz berishini tasdiqladi. Xitoy xalq to'rining 19-iyundagi xabarda ma'lum bo'lishicha, Xitoy qo'llagan Osiyo ul aslaha mablag' silish bankisi Mongoliyaning Xitoy virusi yuqumining oldini olish xizmati uchun 100 million dollar qarz berishini tasdiqlagan. Bankining bayonotida bu turga Osiyo taraqqiyot bankisining mablag' solganligi, bu mablag' planining ommaviy sog'lomlik fondi, ojiz to'plarni qo'g'dash, korxonalarni qo'llash va moliyani qo'zg'atish tadbirlarini o'z ichiga olgan hukumat programmasini qo'llaydiganligi bildirilgan. Mazkur banki yana 17-iyun Hindistonga beriladigan 750 million dollar qarzni tasdiqlab, Hindiston hukumatining namrat va ojiz oilalarga elib keladigan yomon ta'siriga qarshi turish xizmatini kuchaytirishiga yordam bergan. Ikki taraf organ bayonotida mazkur mablag'ning Osiyo taraqqiyot bankisi bilan birlashib, g'ayri-rasmiy xomchot yordami sohasini o'z ichiga olgan korxonalarga beriladigan iqtisodiy yordamni kuchaytirish, qiyinchiligi borlarga ijtimoiy bexatarlik kafolatini kengaytirish va davlatning sog'liq saqlash sistemasini kuchaytirish uchun ishlatilganligini bildirgan. Xitoy Hindistonning 10 askarini qo'yib berdi. BBC to'rining 19-iyundagi xabarda bildirilishicha, Xitoy asirga tushgan 10 Hindiston askarini qo'yib bergan.
Hindiston taratqullarining xabariga asoslanganda bir necha kun ilgari Galvan vodisidagi to'qinishda kam deganda 20 Hindiston askari o'lgan, 76 Hindiston askari yaralangan. Bu to'qinish Xitoy bilan Hindiston o'rtasida 45 yildan buyon yuz bergan tunji ig'ir to'qinish bo'lib, har ikki taraf bir-birini bu territoriyaga besib kirgan deb ayblagan. İki davlatning harbiy xodimlari o'rtasida jiddiy suhbat o'tkazilgan bo'lsa-mu, har ikki tarafning oldingi safdan askar chekindirish alomatlari bo'lmagan. Shuning bilan bir vaqtda ikki davlat xalqi o'rtasidagi ziddiyat davomli keskinlashgan. Xitoy bilan Hindistonning diplomatiya ministrlari ziddiyatni pasaytirishga tirishgan bo'lsa-mu, ammo zamin talabida ching turishgan. Hindiston taratqullarining harbiy manbalarini naql keltirib xabar qilishicha, Xitoy bilan Hindiston diplomatik va harbiy yo'llar orqali suhbatlashgandan keyin Xitoy 15-iyun to'qinish jarayonida asirga olgan 10 Hindiston askarini qo'yib bergan. Reuters agentligi yana bu xabarni dalillashda Hindiston hukumatining manbalarini naql keltirgan. Biroq Hindiston hukumati Hindiston askarlarining yo'qolib ketgan yoki tutib turilganligi haqida ma'lumot bermagan. Hindiston taratqullarining xabariga asoslanganda qo'yib berilgan 10 kishi 18-iyun payshanba kechda Xitoy Hindiston chegarasidagi amaliy kontrol siziqining Hindiston doirasiga qaytib kelgan. Oldingi haftaning oxirida yuz bergan to'qinishda kam deganda 20 Hindiston askari talofatga uchragan edi. Hindiston taratqullari bo'lsa kam deganda 40 Xitoy askarining to'qinishda o'lganligini bildirgan bo'lsa-mu, ammo Xitoy hozirgacha buni oshkorlamadi. Hindiston Xitoyning zo'r turkumdagi abditalini qora tizimlikka kirgizdi. Hindiston alohida qismi yaqinda Xitoyning 52 abditalini josuslik gumoni bilan qora tizimlikka kirgizdi. Hindiston vaqt kelsining bu vaqtdagi xabarda bildirilishicha, Hindiston alohida qismi mazkur abditallarni Yanfondagi muhim uchurlarni o'g'irlaydi deb gumon qilgan bo'lib, o'z xodimlarining bu applarni yuvib talab qilgan. Shundaqla ularning oila a'zolarining ham o'xshashli yuvib kerakligini bildirgan. Tizimlikka kirgizilgan applarning ichida Undidar, TikTok, Sina mikroblogi qatorliq hammaga tunishliq app detallar bor bo'lib, to'liq tizimlikka e'lon qilingan dokumentda Zoom app detalining allburun cheklanganligi, shunga bu tizimlikka qayta kirgizilmaganligi bildirilgan. Xitoy urush aeroplanlari Tayvan havo tabarligiga kirdi. Tayvan havo armiyasi qo'mondonlik shtabi tomonidan bu vaqtda e'lon qilingan bayonotda mundaq deyildi. Xitoyga oid kam deganda bir dona G-10 tiplik urush aeroplani havo mudofaasini farqlantirish rayonimizning janubiga kirdi. Ogohlantirish berishimiz va chorlash elib berayotgan razvedka aeroplanlarimizning mudohalasi natijasida Xitoyga oid urush aeroplani rayonni tark etdi. Xabar deyilishicha, Xitoy armiyasiga oid urush aeroplanlari yaqinqi 2 hafta ichida uda 6 qitim Tayvan havo tabarligiga kirgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh atiki programmamizni ko'rishgacha sizlarni Janobiy Allohga topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.